Mana hozir sezilib turibdiki, bufet bilan tanishib oldingiz, kuchga kuch qo'shdingiz. Ha, ovozingiz ham jaranglayapti. Tushunarli, charchab qolmang. Endi bugun kechirasiz, navbat bizga. Biz gapiramiz, biz qo'shiq aytamiz. Kechirasizlar. Hozir navbatni yosh, lekin taniqli xonandalardan biri, sizga ham taniqli bo'lmuş xonandalardan Salohiddin Muhiddinovga bersak. O'zbek xalq qo'shiqlaridan Sabri she'ri bilan Layloman deb kel. Sabri, yen majnun man kusin,
Çelik çelik.